Обед olib keldim. Rostdan? O'tiring, birga yeymiz. Nima olib kelding? Shashlik, issiqqina non bilan yeysiz. Mehring jo'shib ketibdi. Bugun stipendiya oldim. Ko'rdingiz? Sizni mehmon qilyapman. Романтичный обед. Ichkariga kiraman desam, kirgizishmadi. Boshingga g'isht tushib ketsa nima qilamiz? Yo'q, tushmasa kerak. Boshingga g'isht tushsa ham foydasi yo'q. G'isht sinib ketadi. Bo'pti, bugun nechida bo'shaysiz ishdan? Kechroq chiqaman. Vaqtliroq bo'shang. Nega? Kinoga tushardik. Ikkalamizmi? Hmm? Sen dodang bilan yurishga uyalarding. Mayli endi. Bir kunga yigitim bo'lib turasiz. Keyin sen menga kelin bo'lib turasan bir kunga. Xo'p, nima qilaman bir kunga kelin bo'lib? Ano atlas ko'ylak lozim bo'ladi-yu, do'ppi. O'shalarni kiyib kelasan-da, salom qilasan ko'rishda. Sizgami? Jinniroqmisiz?